Bugun ota-onam uyiga hammamiz opa-singili yig'ildik. Hammamizda 4 ta, 3 ta boladan 12 ta nevara. Adajonim qo'llarini o'ynatib osh qilib berdilar. Mazza qilib oshlarni yeb oldik. Idishlarga kelganda hamma qochdi. Kenayimam bor edi, opalarim bor edi, singlimam bor edi. Kenay, siz yuving desam, qo'limga narsa toshib ketadi. Men kelinlar bilan ishlolmayman deydilar. Singlim, men bolamga qaravonman deydi. Opam, men ish qilyapman deydi. Hammasi bekorlarni aytibdi. Hammasi bahona qilyapti. Libidan men shunaqa gel olganman, hech qanaqa allergiya bermaydi. Idishlarni toza qilib yuvadi. Qizlarjonlar, sizlar ham bahona qilmanglar-da, shu Libidan olib qo'yinglar. Qo'linglarga hech narsa toshmaydi. Oxiri o'zim yuvib tashladim. Men bo'tqachani qaranglar. Bajarib qo'ysa ham onasi qaramaydi. Tavba ham men qarayman, idishlarni ham men yuvaman. Bu bo'tqacham faqat Baby Style tagliklarni kiyadi. Bolangizga eng zo'r tanlov Baby Style. Baby Style липучка li tagliklari juda ham qulay. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Uyga kelib kirlarni ham o'zim yuvib qo'yaman. Libidan komplekt olganimda порошок gelini ham oldim. Quyuqligini ko'ryapsizlarmi? Qanaqa zo'r. Sizlarga ham Libi средство larini tavsiya qilaman.